Vaqt. Vaqtlar oralig'idagi jarayon. Odamzod mana shu vaqtlar oralig'i jarayonida harakatlanuvchi bir zarra. Uning qay tarzda harakatlanishi esa o'zi bilmagan holda belgilab qo'yilgan. Lekin odamzod shu vaqt muvozanatini buzishga, buni o'ziga bo'ysundirishga, undan o'zib ketishga urinadi. Nimalargadir intiladi, oldiga ulkan maqsadlar qo'yadi. Nimanidir topadi, nimanidir yo'qotadi. Aslida odamzod mana shu bir maromdagi jarayonning bo'lagi xolos. Dunyo yaralibdiki, odamzod mana shu maromni, mana shu jarayonni tushunib yetishga, uni anglashga harakat qiladi. Kimdir shu jarayonning bir bo'lagi ekanligini tushunib yetadi. Kimdir esa yo'q. Yana kimdir shu jarayonda o'zligini topadi. Kimlardir esa yo'qotadi. Bo'layotgan hodisalarni har kim har xil baholaydi. O'zicha javob qaytaradi. Kimdir uni boricha qabul qilsa, kimdir isyon qiladi. Yana kimdir esa hammasiga qo'l siltab kutadi. Qaytishda bolaga qarshi olish esingizdan chiqmasin. Xo'p, aytmasang ham esimda. Yaxshi boring. To'polon qilmanglar. Doniyor, uyga kiringlar. Hozir oyi kiraman. Yo'q, odam ham o'zi yashab turgan uyini sotadimi? Hech qachon sinamayman. Ana bankdan kredit oling. Qarz xabari. Hozir qarz beraman deb kimni ko'z ochib turibdi? Kreditga kelsak, loyihani hech bo'lmaganda yarmini o'zimiz ko'tarishimiz kerak. Endi ijara-majara yurishimiz qoluvdi. Shunchalik tavakkal qilishingiz shartmidi? Qarsham. Bizda tavakkal qilmasang yutmaysan. Ustiga loyihamga ishonaman. Dadajonga nima deysiz? Qilayotgan ishlaringizdan xabarlari bormi? Dadamga o'zim tushuntiraman. Sanjar. 20 daqiqa. Hey Sanjar. Xo'p, mayli. Kelaveringlar, marhamat. Bu meni og'aynim bo'ladi. Uyni egasi. Yaxshimisan do'stim? Sanjar yaxshimisan? Sharing yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Tanish. Yaxshimisiz, xush kelibsiz. Men aytgan xaridor shular bo'lishadi. Uyni sinchiklab ko'rishadi. Uyni bahosini kelishib, gaplashib olinglar. O'zingizlar bir to'xtamga kelarsizlar. Men ketdim bo'lsa, ishlarim bor edi. Yaxshi bor. Yura kelinglar. Xo'p, mayli. Marhamat. Kiraveringlar. Bemalol. O'zimni olib ketaman. Ularga sotmayman. Bu meniki. Dada, ketmaylik. Xo'p qizim, nima desang shu. Qani kela qol. O'zgartirish kerak. Bu yerga hovuz quramiz. Ey, yaxshilab u yer bu yerni qarab olgin. Keyin gapirib yurma. Bo'pti-ku. Yaxshi qoling. Salomat bo'ling. Buyursin. Omad. Rahmat. Mayli.
Tuya ham mamma orzu qildi. Keling. Ey Ranoha qizim, yaxshimisiz? Rahmat amakijon, yaxshi. Ey yashay. Baxtiyorjon, yaxshimisiz? Qalay, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yana keldingizmi? Men sizga aytganman-ku, bu soatingiz tuzalmaydi deb. Buni mexanizmi yo'q yo'ldosh aka. Undan ko'ra yangisini oling. Mana, xohlasangiz mana buni oling. Mendan sizga sovg'a. Boshqasini boshimga uramanmi men? Menga o'zimni soatim kerak, uka. Tuzalmaydi, tuzalmaydi. Sal urunsa tuzaladi-ku. Uf. Abekorga ham lotereya o'ynab o'tiribsan-da. Lotereyadan qachon yutuq chiqqan o'zi? Har kun erimni sotib oladi. Hozircha sabr qilib mana shu yerda yashab turamiz. Dada, nega buyur kichkina? Sizlar joylashib turinglar. Meni xonam qaysi? Bo'pti, men ketdim. Ishga borishim kerak. Qani endi sizni navbatingiz. Bizda mana bunaqa bo'ladi. Ey, qo'y. В общем, бизнес-идея неплохая. Поздравляю. Угу. Спасибо. Мархамат, махсулотимиз билан яқиндан танишинг. Олиб келинглар. У ҳаммага манзур келади деган умиддаман. Олинглар. Благодарю. Рахмат. Рахмат сизга, миннатдорман. Санжар Самадович. Хўш. Shuncha raqobatchilar orasida siz ishlab chiqarmoqchi bo'lgan mahsulot bozorda o'z o'rniga ega bo'lishiga ishonasizmi? Biznes olamida tajribali inson sifatida janob Bahodir Sultonovichning o'zlari bunga nima deydilar? Bir to'xtamga kelishdan oldin bozorni o'rganish kerak. Biznesda ko'r-ko'rona tavakkalga borib ish ko'rilmaydi. Bozorda bundan ham yaxshiroq takliflar uchrab turadi. Faqat sabr, toqat u o'tkir zehn kerak. Не волнуйтесь, господин Санжар Самадович. Мы будем сотрудничать. Тогда желаю всем удачи. До встречи. До скорых встреч. Благодарю. Спасибо. Надеюсь, ваше процветание не за горами. Спасибо.
Удачи. Я вас провожу. Do'stam. Samar. Yur endi buni nishonlamasak bo'lmaydi. Menga qara. Sultonni rangi qanday o'zgarganini ko'rdingmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Ha. Şu lotereya har galgidek yozib olasiz. Raqamdan aytib turing. Kompyuterga kiritaman. Yaxshi. Yozasiz. Hozir. Endi ayting. 5 18 13 1 6 18 13 1 6. Mana tayyor. Hop. Rahmat. Omadingizni bersin. Mayli, yaxshi boring. Dadasi sizmisiz? Yo'q, men emas. Qorbobo. Qorbobo bolaga kash olib kelishni esdan chiqarmadimi? Ha, qopimda. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ma. Rahmat, o'zingizchi. May. Voy. Voy. Oppa. Salom, meni shunqorlarim. Assalomu alaykum, dada. Assalomu alaykum. Assalom. Dadajon, yaxshi keldingizmi? Nima olib keldingiz? Qurbaqa. Bolalar. Hozir beraman. Mana. Rahmat, yengachi. Dadasi. Ha. Bolalarga shirinlik bermang. Xo'p. Keyin ovqat yeyishmaydi. Buni senga. Rahmat, dadajon. Rahmat, dada. Dadasi? Ha. Dadajon, ertaga yana olib keling. Xo'p. Ovqat suzaman. Xo'p. Ma, ukay Ma'murjonni ushla. Yaxshilab qarab tur. Ke o'zimga. Dadasi. Hmm. To'g'rimizga yangi qo'shnilar ko'chib kelibdi. Nima, Abbos uyini sotibdimi? Yo'q. Ijarachilar bo'lsa kerak. Lekin ko'rinishida ijarada turadigan odamlarga o'xshamaydi. Alo. Nima? Boraman, mana yo'ldaman, hozir yetib boraman. Obbo, jinurgor Fatima. Shu yerdaman. Nega uyg'otmading? Kechagi holatingizdan keyin buguncha dam olsangiz kerak deb o'ylagandim. Holatimga nima qildi? Men ketdim. Achiqqina mastava tayyorlab qo'ygandim. Ichib olasizmi? Mastavangni o'zing ich.
Samar, mana men keldim. Shunchalik ham uxlaydimi? Qara, kun tikka bo'ldi. Qanisan endi? Bu tomondami? Ha, ko'rdim. Bo'ldi, bo'ldi, o'sha yerda tur. Mumkinmas. Doktor, ahvoli qalay? Siz uni kimi bo'lasiz? Men do'stiman. Menga aytavering, doktor, nima gap? Sizga qanday tushuntirsam ekan? Bu yerga olib kelguningizgacha ahvoli juda ham og'irlashgan. Biz hech narsa qila olmadik. Qo'limizdan kelganicha harakat qildik. Juda ko'p qon yo'qotgan. Afsus. Ojizmiz. Простите, пожалуйста. Это неожиданный форс-мажор. Мы были бы очень благодарны, если ваша сторона согласится на очередную встречу. Не утруждайтесь, госпожа. Поймите, мы не можем продолжить наше с вами партнерство. Очень жаль. Всего доброго. Но все же мы надеемся на ваше понимание. Нима болды? Ko'tarsang-chi telefonni. Ko'tarsang-chi jin ursin. Bankdan kredit masalasi bo'yicha so'rashyapti. Nima dey? O'lgandi. Tushundingmi? O'lgandi, bor yo'qol ko'zimdan. Hammasi tamom. Rasvo bo'ldim, rasvo bo'ldim. Hali ham turibsanmi? Bor yo'qol ko'zimga ko'rinma. Hammang yo'qol. Hammang yo'qol. Keli. Ey Baxtiyor, yaxshimisan, tuzumsan? Bolalaring yaxshimi? Rahmat. Soatni bering. Mana. Faqat qistamang. Tuzatganimni o'zim aytaman, xo'p? Xo'p. Ey Baxtiyor, bilsang, elida ko'k ko'ynak. Boshida harir ro'mol bilan men tarafga yurib kelyotganda. Aha. Sen nimani ham bilarding? O'tgan safar sariq ko'ylak dedik-ku. Bu safar ismi nima? Ra'nomi, Barnomi? Bu ertakni ko'p eshitganman. Endi boring. Men ishlashim kerak. Hop. Endichi, shu soatni tuzatib qo'ysang bo'ldi. Xo'p.
tuzata alan mısın sen? Tuzatı yapsan. Ya xormay usta. Assalomu alaykum. Ijara puli tayyormi? Yo'q, ozgina ushlanib qoladi deb qo'rqaman. Mijozlarim kam, o'zingiz bilasiz. Aka, bu sizning muammoingiz. Mijoz kam bo'lsa, narsalaringizni yig'ishtirib, do'konni bo'shating. Xullas, sizga 3 kun muhlat. 3 kun ichida do'konni bo'shatib qo'ying, yo ijara pulini to'lang. Nega edim men? Qayerda xato qildim? Kimga yomonlik qildim? Bunaqa bo'lishi mumkin emas, mumkin emas, mumkin emas. Nega endi mumkin emas ekan? Kimsiz? Nima farqi bor? Nega boshqalarning ishiga burun suqyapsiz? Men emas. Aksincha. Tushunmadim. Nima uchun odamzod taqdir yo'sinini o'zi xohlagandek bo'lishni istaydi, ha? Nima uchun o'zim xohlagandek bo'lishni istamasligim kerak? Nega yaxshi yashashga intilmasligim kerak? Boshqalarga zararim tegmasa, o'z yo'limda halol va to'g'ri bo'lsa. Mohiyat faqat shunda deb o'ylaysizmi? Manzilning oxiriga borish uchun qanchadan qancha davon oshib o'tish kerak. Bu yo'l badal va mukofotlardan iborat. Badal? Samarning o'limi ham badalmi? Agar bu badal bo'ladigan bo'lsa, men uchun juda qimmatga tushdi. Do'stimni yo'qotdim. Biznesim parokanda bo'ldi. Borimni sotib oilamni qiynab bir katalakda ijarada turibman. Sizningcha bu to'lovlar ko'plik qilmayaptimi? Siz aytgan o'sha taqdir faqat badallardan iborat. Mukofotiga kelsak. Maqsad qanchalik buyuk bo'lsa, bilingki badal va mukofotlar qiymati ham shunchalik bo'ladi. Badal va mukofotlar qiymati natijaga ko'ra belgilanadi. Demak, men yo'lni yarimda qolib ketibman-da? Shuncha harakat qilib, yelib, yugurib, yetib kelgan joyim shu ekan-da. Jamiki jonzotlar ichida odamzodning farqi shundaki, sizlar mana shu o'zingiz yaratgan qonun qoidalar atrofida o'ralashib yashaysiz. Tabiat maromini his qilmaysiz. Hech qaysi bir hodisa o'z-o'zidan sodir bo'lmaydi. Cho'qqiga chiqishning bahosini anglaganlargina cho'qqiga yetadi. Baribir bunday bo'lmasligi kerak edi. Men buni qabul qila olmayapman. Samara o'lmasligi kerak edi. Hammasi yaxshi ketayotgan edi. Hammasi barbod endi. Bo'pti. Siz aytganchalik bo'la qolsin.
Borayım ben, bana yoldaman, hazır yetib boraman. Obbo, jinurgur, Fatima! Samar, mana men keldim. Hamkorlar kutib qolishdi. Shunchalikka muxlaydimi? Qara, kun tikka bo'ldi. Qanisan endi? Ha, ko'rdim. Bo'ldi, bo'ldi, o'sha yerda tur. Qara, kun tikka bo'ldi. Shoshma. Qara. Uni ko'rdingmi? Odamlarni urardi. Kulağa kışın, tez rağ yiyor. Yürü, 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 yürü. Otur maşına gel. Sancar, akır. Su, tez rağ. Su, gelin, tez rağ. Alo. Harmeyle iyi gitler. Ya, kelin, kelin. Ya, kelin. Çerçeve yapsın lan mı? Ha, çerçeve yürüp mis. Yolda çıkıp oturayım. Oturup durayım. Ha, ben. Soçalılar gene geldiniz mi? Ha, biz diyem çerçeğimizi pasak koyulayım da. Ha, böyle, böyle. Kayırdan geliyorsunuz. Haliga soatimni tuzatishga beruvdim. Yo'ldosh aka, ha shunday antiqa soatingizni tuzatadigan usta ham bor ekanmi? Haydam, ko'chaning nari betidagi soatsoz bor-u, oti nima? Baxtiyormi? Ha, Baxtiyorga topshirdim. Bilaman, baribir tuzata olmaydi. Tuzatsa-chi? Usta Baxtiyormi? Ha, tuzatadi. Shu desanglar, meni otamdan qolgan eski kakkuli osma soatim bor edi. Ha. Şu asırgan joydan tushib til-til sinib ketdi. Qani bir ko'rsatayçi deb oborgandim. Ha, o'shanday soatni odam qilib berdi-yu. Yo'q. Abi. Soating nechi bo'ldi? Soat 4:20. Nima edi? 4:20? Ye. Ye, kakkuli soatingni o'rgildim. Ya, voy, voy, ya, ha soat chaldiribsizmi? Boshim moldiraman. Ой, сотей! Я очень доволен вашей продукцией. Думаю, что скоро... Надеюсь на двустороннее процветание. Благодарю вас. Угу. Проект был уникальный. Спасибо. Пусть наше с вами совместное предпринимательство принесет удачу. Дай Бог. Спасибо. До скорой встречи. Значит, до следующих встреч с вами. Уважаемая Гулиханым, вы были спасибо. Прекрасны. Всего доброго. Пойдемте. До встречи. Я вас провожу. Спасибо. Хозгелем. Яхши болда. Juda ham yaxshi o'tdi. Ikki tomon ham xursand. Ish qilib oxiri baxayr bo'lsin. Sanja. Uddaladik. Tabriklayman. Sen ham yaxshi. Bugun xursandchilik qilar ekanmiz-da. Men mehmon qilaman. Bo'lmasam-chi? Yaxshimiz ha qizim. Baxtiyor ketib qoldimi? Ketdilar. Voy. Nega ketadi? Qayerga ketadi? Qayerga ketishi mumkin? Soatimni olib qayerga yo'q bo'lishi mumkin? Yo'q. Abba, qayerdan topaman uni? Nimaga ketadi? As soatni tutolmasa ekansan, nima qilarding olib? Hali qo'limga tushsan-ku. Samar. Senga bir gap aytishim kerak. Gapir, qulog'im senda.
Menga qarab bugungi kun senga sal g'alatiroq tuyulmadimi? G'alati. Juda ham g'alati. Ertalabki voqeami? Men ham shuni aytaman-da. O'zgalarni boshiga tashvish tushganda sen Xudoga shukr deganing g'alati emasmi? Tushunmayapsan. Sen tushunmayapsan. Menga qara. Yaxshi ish bo'lmadi, lekin bu yerda boshqa gap bor. Tushunyapsanmi? Seni borliging yaxshi, lekin gap shundaki shoshma. Qayerdasan? Sanjar. Sanjar, nega yashirinyapsan? Qayerdasan? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Men bilaman. U shu yerda. Voy, qayerdasan? Qayerga yashirding? Chiq. Qanasan? Men bilmasam. Hammasi yaxshi. Shu yerda. Yur endi. Sanjar, u shu yerda. Kuzatib qo'yaman. Chilonzorga. O'tir. Aka, olib borib qo'yarsiz, a? Rahmat. Qachongacha seni Hayır. Bo'pti, yaxshi bor. Omadingni bersin. Yarim kechada nega kerak bo'lib qolganimni bilsam bo'ladimi? Menga maslahating kerak. Yordaming kerak. Maslahatimmi yo yordamimmi? Guli. Menga qara. Faqat kinoya qilmay gapir. Tushirishda ham o'zi bo'ladiganim bo'lib turibdi. Bilaylik-chi, biz nima o'rdayotgan ekan? Ke. O'tir. Demak, xiyonatni taklif qilyapsiz. Bu dunyoda do'stlik va ishonchni ham bahosi bor ekanda. Yomon emas. Seni buyog'i bilan ishing bo'lmasin. Buyurilgan ishni qilgin-u pulingni ol. Tushundingmi? Demak, sizga maslahatim emas, yordamim kerak. Sanjarga yetib borishidan qo'rqmaysizmi?
Axir hozir o'zing aytganingdek bu dunyoda hamma narsani bahosi bor. To'g'ri aytasiz. Ketdik. Demak, boshladikmi? Xo'sh, Guli, nima bo'ldi? Bo'ldi. Nima bo'ldi? Gapirsang-chi, odamni yuragini siqma. Shunisimi? Mana bunisimi? Yo'q. Hoyi. Endi esa bayramni nishonlasak bo'ladi. Uyingizni tayinib bo'lmagani uchun to'g'ri ishxonangga kirib kelaverdim-da. Dada, sizga qanaqa qilib tushuntirsam ekan, shunaqa bo'lib qoldi. To'g'ri, siz bilan maslahatlashishim kerak edi, lekin hammasi shunaqa tez bo'lib ketdiki, hatto sizni ham bu gaplardan xabardor qilishga ulgurmadim. Xafa bo'lmang. Lekin mana ko'rasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ishlarim yurishib ketsin, sizga bundan ham chiroyli uy qurib beraman. Aytganing kelsin. Lekin menga uy kerak emas. Uyim bor. Men bu vatanni senga, oilang uchun qurgandim. Chakki qilibsan. Mayli. Nimayam derdim. Bir narsani o'ylagandirsan-ki, shunday qilgansan. Ha, dada, o'ylaganlarim bor. Mana chet el korxonalari bilan shartnoma imzoladim. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, dada. Aytganing kelsin. Sen ko'nglingni cho'ktirma, bolam. Menga boshqa narsa kerak emas. Nevaramni, kelinimni olib uyga o't. Lolani sog'indim. Xo'p, dada. Boshing osmonga yetsa ham, oyog'ing yerdan uzilmasin, bola. Meni kuzatma. O'zim yo'lni topaman. Hey, obbo yo'ldosh aka. Hoynahoy go'rimga g'ish qilayotgandirsiz. Ha, tuzatganimda o'zim olib berarman. Ye. Kimsansan? Nega ijaraga bermoqchisizlar? Baxtiyor qani? Baxtiyor ketdi. Ijara pulini to'la olmadi. Qayda bordim? Ye. Mani soatimni gumdan qildilaringmi? Soatim qani? Nega baqirasiz? Boring Baxtiyordan so'rang. Ye. Hali ham sendan so'rayotganim yo'q. Samar. Ha, Sanjar. Yur, ketdik qurilish obyektiga borib kelaylik. Yo, do'stim. Men siz borishingizga to'g'ri keladi. Nimaga? Hozir men texnik injiniering ofisiga borib pul o'tkazmalarini hal qilishim kerak. Tez kunda ular bizga uskunalarni olib kelib o'rnatishadi. Ungacha biz korxona qurilishini kuzatishimiz kerak. Natijasini keyin aytarsan. Xo'p. Qani berchi? Bo'lmasa tezlashtiringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bo'la qol, tezlash.
Hop hop. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormanglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling. Va alaykum assalom. Xo'sh, nima gaplar? Nima deysam ekan? Nega ishchilar bekor o'tiribdi? Belgilangan muddatga oz fursat qolgan bo'lsa, menimcha sus ishlayapsizlar. Men ham shuning uchun sizni chaqirgandim. Xo'sh. Ha, qurilish materiallari vaqtida yetib kelmagandan keyin qanday ishlaydi bu bolalar? Nima deganingiz bu? Qurilish materiallari uchun hamma pulni o'tkazganman-ku. Undan yana xabarim yo'q. Uzr, aytilgan vaqtda bitira olmaymiz. Buni hozir hal qilaman. Sen ikkaling bu yoqqa. Xo'p, xo'p. Sen ham bu yoqqa. O'tiringlar. Undan ko'ra menga izoh berishingizni istayman. Nima uchun ishlar sus ketyapti? Nima uchun qurilish materiallari o'z vaqtida yetkazib berilmayapti? Samar, sen qayoqqa qarayapsan? Nima ishlar qilib yuribsan? Ertangidan uskunalar yetib kelgach, ularni qayerga joylashtiramiz? Korxona qachon ishga tushadi? Xomiylar oldida nima degan odam bo'lamiz? Samar, sen hammasini nazoratim ostida deganding. Uzr. Bizlarni xola qoldiringlar. Sanjar. Keyin bu masalani ikkalamiz Bafurja gaplashamiz. Gapir. Qizishma. Rostdan ham hammasi nazoratim ostida. Hamma ishimiz bir maromda ketyapti. Mablag' masalasiga keladigan bo'lsak, bir qismini o'tkazganman. Qolgan qismini ertaga o'tkazaman. Xayoling joyidami? Bundan chiqdi, yana 2-3 kungacha ishlar to'xtab qoladi. Shundaymi? Lekin vaqt qarab turmaydi, Samar. Hadima fermer xo'jaliklari birinchi hosilni olib kelsa boshinga. Nima bozorga olib chiqib sotasanmi uni? Sen o'zi qanday ishlarni boshlaganimizni tushunyapsanmi? Bu ham yetmaganday soliqlar, bankdan olingan kreditlar. Bo'ynimizda turibdi. Bu ketishda kasodga uchrab itday xor bo'lamiz. Sen ham tushunda. Axir men ham bekor yurganim yo'q-ku. Texnika injeneringni boshqona bilan muammosi bor ekan. Shularni hal qilyapman. Nega o'zlarining muammolarini bizga tiqishtirishadi? Har qaysi taraf o'z majburiyatlarini o'zi hal qilishi kerak. Qolaversa men sendan o'zimizni korxona, undagi muammolar haqida so'rayapman. Sen ana shular haqida bosh qotirishing kerak. Jinursin, bo'pti. Yaxshi. Alo. Azamat, nima bo'ldi? Menga qara. Ertaga ertalab qurilish materiallarini hammasi bor, bizning obyektimizga tushsin. Tushundingmi? Men bilmayman, sen oboraver. Bo'ldi, bu yoqdan xavotir olma, ko'ngling to'q qil. Bo'pti. Ana, bo'ldi. Shunga shunchami? Endi menga bir kun muhlat berasan. Qolgan hamma hujjatli ishlarni hal qilishim kerak. Ertalab qurilishga o'tsang, ishlar davom etayotganini ko'zing bilan ko'rasan. Bo'pti, bor. Ko'zimga ko'rinma. Men xonanda bo'laman. Nima? Meni qo'rqitmoqchimisiz? Kechirasiz aka. Hujjatlar hamon meni qo'limda turibdi. Sanjar sizga emas, menga ko'proq ishonadi, bilasizmi? Keyin, omasiz. Katta ko'cha. Yaxshi molning har doim xaridori bo'ladi. Sog' bo'ling. Xo'sh. Ana bu boshqa gap aka. Unda ertaga ertalab. Yoki hech qachon. Tushunarlimi? Omon bo'ling. Jinursan.
Hurmatli omadlar to'y ishtirokchisi sizni yutug'ingiz bilan Yangi qo'shni hech ijarada yashaydiganlarga o'xshamaydi. Yangi qo'shnilar. Ha, shunaqa. Nimasini aytasiz? Ko'rishib gaplashdingiz. Bunda chiqib aralashyapti, deyishmaydi. G'alati oila. Ha, qo'shilib qolam. Samar. Samar qani? Samar. Chaqirdingmi? Ha. Ha? Xonaga yur. Nimaga? Tinchlikmi? Xonada gaplashamiz. Jiddiy gaplashib olishimiz kerak. Kechirasiz singlim, men. Assalomu alaykum. Keling, xizmat. Mana shu lotereyani. Yutuq chiqdimi? Hisobotlar papkasida joylashgan. Ha, tushundingiz? Unda har bir hozir alohida kod raqami. Bu dasturni o'zlashtirishingiz uchun bu vaqt ketmaydi. Deylik, dasturni ishlatishda qiynalyapsiz. Shunda mana bu tugmacha yordamida sizni qiynayotgan hamma savollarga javob topasiz. Dasturni ishlatishda qiynalmaysiz. Ravshan aka, iltimos, menga qarab yuboring. Hozir, bir daqiqa. Nima gap? Negadir tushunmadim. Nimasini tushunmayapsiz? Ha, lotereyami? Bu siznikimi? Ha. Yaxshi. Qani bo'lmasa tekshirib ko'ramiz. Mana 5 18 13 1 6. 5 ta raqam ham to'g'ri. Tabriklaymiz. Demak, to'g'ri keldi. Hujjatlardan nusxa oling. Keyin summani plastik kartaga tushirib beramiz. Xo'p bo'ladi. Hujjatlaringiz. Ketdikmi? Siz kutib qolmadingizmi? Mana. Yo'q, faqat o'zingizning pasportingiz. Bu esa mijozning shaxsiy haqqisi. Ularni hammasini mana bu dasturga kiritamiz va kutamiz. Tushunarli-ya? Sen bola, vos-vos bo'lib qopsan. Mana, men ro'parangda o'tiribman. Qanaqasiga kecha o'lgan bo'lsam, bugun seni yoningda o'tirgan bo'laman. Yaxshilab qara. Balki atrofingda meni arvohim aylanib yurgandir. Ustimdan kulishing uchun aytmagandim. Shuni senga tushuntirmoqchiman. Bu gapni menga aytding, boshqaga aytib mayna bo'lib yurmagin. Yaxshi bor, oilangni olganda toqqa chiqib toza havoda bir aylanib kelgin. Balki shunda yaxshi bo'lib ketarsan. Yo'q. Hozir dam oladigan vaqt emas. Samar, bilmadim, balki sen haqdirsan. Balki hammasi asabdandir. Sanjar, kibr ish qilamiz. Yur, yaxshisi borib bu joyda o'tiraylik. Balki hammasini unutarsan. Qani ketdik. Yur. Marhamat. Hisobingizda 60 million pul bor. Yana bir bor tabriklaymiz. Salom Zina xola, yaxshimisiz? Joyiga qo'y.
judayam bejirim ekan sotib olsam. Sotib olmoqchi edim. Sotilmaydi. Unda nega? Sotilmaydi. Joyiga qo'y. O'z xonimga qo'y. Ket bu yerdan. Ket! Hech narsani unutganim yo'q. Alvido do'stim. Meni kechir. Xotin. Tur. Menga lotereyadan yutuq chiqdi. Gapimni eshitdingmi? Oye, ovqatimni yeb oldim. Yaxshi qizim. Ko'chada o'rtalarimda o'ynasam maylimmi? Mayli, faqat uzoqqa ketib qolmagin, xo'p? Xo'p. Ona qizim. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Thank you.
Ha? Abdulustan yo'qolib qolding? Nomard, keling, assalomu alaykum. Soatim qani? Xotirjam bo'ling, shu yerda. Yeb qo'yganim yo'q. Ijara haqqi ozgina kechikkandi. Do'konini olib qo'ydi. G'alati fe'li bor-da egasini. Mana yana shu yerdaman. Soatingiz ham shu yerda. Hali tuzatganing yo'qmi? O'zim ham tuzata olmasa kerak deb o'ylovdim. Yo'q, hali uringanimcha yo'q. Shu antiqa soatingizni tuzatib berib, soat sozlardan savobga qolaman. Keyin sizdan qutulaman. Hey, baribir tuzata olmaysan. Hey, soatimni ber bu yoqqa. Qani, cho'z. O'zi sizga shu soatni tuzalgani yaxshimi yo tuzalmaganimi? Yo odam ustidan kulyapsizmi? Hech qaysing tuzata olmayapsan-ku? Yo'ldosh aka, men sizga aytdim-ku, qistamang deb. Tuzatganimdan keyin o'zim olib beraman. Xuddi mana shu soatingiz hozir tuzalib qoladi-yu, siz o'sha kampirning oldiga borasiz. Kampir nima? Ehe. Sen uni ko'rmagansan-ku. Kampir deysan? Ber soatni. Uzr, yo'ldosh aka. Soatingizni tuzatib beraman. Kechirasiz. Sendan kutmagandim. Undan keyin bunaqa gapni aytma. Xo'p, uzr. Nima xohlaysan mendan? Ertalabdan kechgacha seni oldingda o'tira olmayman. Meni ishim shu, tushunyapsanmi? Uying bo'lsa bor. Yeganing oldingda, yemaganing ketingda, nima xohlaysan mendan? Yegan ichganimni minnat qilmang. Ertalabdan kechgacha yonimda o'tiring deyotganim yo'q. Axir hayot faqat pul topishdangina iborat emas-ku. Faqat ozgina e'tiborliroq bo'ling. Oxirgi marta qachon qizingiz bilan ota bo'lib o'tirib gaplashdingiz yoki biror joyga olib bordingiz? Meni yo'q gapirmasa ham bo'laveradi. Xo'sh, bo'lmasam men kim uchun yugurib yurimman? Hammasi sizlar uchun. Yelib yugurish bu hammani unutish degani emas. Hatto birgalikda dadamlarnikiga bormaganimizga ham ancha bo'ldi. Gapir, bo'ldingmi? Bo'ldimi? Tugatdingmi? Kechqurun tayyor tur. Qo'ng'iroq qilaman, dadamnikiga boramiz. Azizam Zinaida Petrovna, insonda kuchli istak bo'lsa, saratonni ham yenga oladi. Hozir kasalingiz xuruji kuchaygan. Tahlil natijalariga qaraganda, bu men buyurgan dorilarni ichmay qo'yibsiz. Ha, bunaqada ahvolingiz bundan ham yomonlashadi-ku. Yaxshisi qolib davolaning. Men baribir ketaman. Qayoqqa? Ahvolim yomonlashayotganini o'zim ham juda yaxshi bilaman. Hujjatlarga ham qo'l qo'yaman. Javobgarlik o'z bo'ynimda. Hali ham o'ylab ko'ring. Tashvishlanmang. Hammasi joyida. Hammasi. Sizga katta rahmat. Xayr. Kiyroq gaplashaylik, Layla. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Samarqani? Bilmadim. Toping. Xo'p. Qaytgancha. Guli qayerda? Ko'rmadim. Bugun ko'raman. Ikkalasini topib tezda menga xabar bering. Xo'p. Ular kelguncha ketib qolmang. Mhm.
Ana gelişti. Hujjatlarni ber var. Sanjar bunu biladi mi? Bilmaydi. Ishonmagin do'stingga somon tiqar postingga degin. Nega endi yo'q? Hamma hujjatlar joyida. Qoyil. O'tkir menman desam, sen mendan ham o'tkir ekansan. Balki keyinroq hammasi tinchigach hamkorlik qilarmiz. Yo'q. Shunaqa degin. Men Sanjarni holiga tushishni istamayman. To'g'ri. Bu ishga Sanjar pullarini tikkan bo'lishi mumkin. Lekin bu loyiha meni mehnatim evaziga qurilgandi. Mana, sizda ham pul bor. Lekin bunday samarali loyiha yo'q. Shundaymi? Bir savol. Nima uchun Sanjarga nisbatan bunday qilding? Sizga qanday sabablarni aytsam qiziq bo'ladi. Nima? Alamzada qasoskorman deymi? Yo'q, hammasi oddiy. Unda pul bor, menda esa aql. Endi esa menda ikkalasi ham bor. Ha. O'zingiz aytingchi. Sanjar sizga nima yomonlik qilgandi? Ko'rdingizmi? Bu jihatdan bir-birimizga o'xshaymiz. Omon bo'ling. Eshitaman. Ulang. Ha, menman. Nima? Hozir yetib boraman. Jin ursa nimalar bo'lyapti o'zi? Assalomu alaykum amaki, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kechirasiz, yo'lda shakalni ko'rmadingizmi? Ana bog'ni ko'ryapsizmi? O'sha yerda o'tiribdi. O'sha yerda o'tiribdilarmi? Rahmat bo'ling. Mendan xafamisiz? Mana oling. Tuzatalmadi ya. Maqbul deymi? Nega qarab turibsiz? Bormaysizmi? Soatingizni tuzatdim. Nima deyishga ham hayronman. Ana kelyaptilar. Shukr. Nimalar bo'lyapti o'zi? Assalomu alaykum Sanjar aka. Va alaykum. Nima gap? Nima gapligini sizdan so'ramoqchi edim o'zi. Biz bolalar bilan ishlab turuvdik. Qanaqadir odamlar kelib, "Jo'na, bo'shatib qo'y bu yerni" deb bizni haydab yorishdi. Tushunmadim. Kim ekan u? Bilmayman ana, o'zi ham kelyapti. Keling, mehmon.
Undan so'rab nima qilasan? Tushunmadim. Darvoqa, seni xabaring yo'q-a? Unda bilib qo'y. Sen loyihani sotding, men sotib oldim. Tushunmadim, men bilan hazillashyapsizlarmi? Yo'q, hazillashayotganim yo'q. Nima? Hazilkashga o'xshaymanmi? Hujjatlarni ber. Bularning hammasi soxta hujjatlar. Bo'lishi mumkin emas. Men ishonmayman. Mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. O'tkir aql u. Ozgina tadbirkorlik bo'lsa, hammasi samarali bo'lishi mumkin. Nahotki samar. Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas, u unday qilmaydi. Ishonmasang, bor qadrdoningni o'zidan so'ra. Bekorlarni aytsam muttaham. Foydasi yo'q. İstegen joyinga borib arz qilaver. Bularni hammasi qonuniy. Bu hujjatlar shunchaki nusxa edi, xolos. Men senlarga ko'rsatib qo'yaman. Taxon. Limaki? Ofisni bo'shatib qo'y. Xo'sh. Sizga qaysi ma'qul? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Marhamat. Mashina olmoqchi edim. Yaxshi. Men bilan yuring. Mana bemalol. Bunisini qarang. Marhamat, o'tirib ko'ring. Xohlasangiz, boshqa pozitsiyadagilarni ham ko'rsatamiz. Alo. Eshitaman. Samarishga keldimi? Yo'q, hali. Menga zudlik bilan manzilni bilib bering. Tez. Xo'p, bo'ladi. Voy, dadasi. Kimning mashinasini minib keldingiz? Ya, navbat bizda-da. Qaranglar. Baxtiyor aka yangi mashina oldimi? Oo. Yo, to'g'ri. Qaysi puliga mashina oldimi? Aytsam ishonmaysan. Lotereyadan yutuq chiqdi. Mashina. Mana Qani, ketdik. Yuringlar, hammangizga muzqaymoq olib beraman. Oç eşikini! Samar! Hıh!
Qablaq. Bola qo qizim. Hozir dadang kelib qoladilar. Ke. Asal qizim. Nima nima gap? Zina xola. Nima? Tezroq yuring. Hozir. Ko'zini ochmayapti. Zina xola. Men tez yordamni chaqiraman. Aha. Hozir.
Hazır. Alo. Tez oradan mı? Tez yetip gelin. Şirazor 2. 19. yıl. Ha. Fakat tez. İltimas tez oraya yetip gelirler. Bechora Zina xolani hayotda judolikdan bosh chiqmadi. Faqat oilasi yodi bilan yashadi. Menimcha, uni saraton kasal emas, hijron yengan bo'lsa kerak. Siz insonlar o'z oldingizga yuksak maqsadlar qo'yayotgan mahalingizda shu maqsad sari eltadigan yo'lning bir qismi bo'lgan to'siqlardan, yo'qotishlardan hamisha qo'rqasiz. Yoki ularni umuman bo'lmasligini xohlaysiz. Aslida shu to'siqlar, yo'qotishlar, qarama-qarshiliklar taqdir maromining bir bo'lagi. Faqat bir narsani tushunishni istamaysiz. Taqdir maromini siz belgilamaysiz. Siz o'sha maromning bir bo'lagisiz xolos. Ha, darvoqa. Bu toshlar hech narsani hal qilmaydi. Assalomu alaykum, kaskadyor, yaxshimisiz? Va alaykum. Yaxshimisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Rahmat. Zal qoldingizmi, bemor? Tuzuk. Bu yerga qanday kelib qolganingizni bilasizmi o'zi? Qanday kelib qolganimni bilaman u. Menga urilgan mashina pachoq bo'lmaganmikin? Shu pachoq bo'lmaganini eslaganingizga qaraganda menimcha ahvolingiz yaxshi. Rahmat. Bilasizmi, shu onda ko'zlaringizga qarab siz ham yolg'iz ayol ekanligingizni his qilib turibman. Men hayotda bir umr o'z juftini izlagan odamman, bilsangiz. Go'yo shu halokat tasodif emas, sizni uchratish uchun bir sabab bo'lgandek. Bilasizmi? Haligi men siz kabi ideal ayolni qidirishga umrimni bag'ishlaganman. Men o'zim xohlagan odamni endi uchratganimdan nihoyatda xursandman. Siz hatto tasavvur ham qila olmaysiz. Mani taqdirlaysiz.